Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Python amaliyotning birinchi qismini olib o'tamiz, ya'ni birinchi darsi. Sizlar bilan qanday degan saytda biz masalalarni ishlab boramiz Python orqali. Bu bizning birinchi qismimiz. Siz Avazbek dev YouTube kanalidasiz. Shuning uchun videoga like va kommentariy va kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qanday biz boshladik. Zamonaviy kasblarda tajribangiz bor, lekin ishingiz yo'qmi? Unda bizning Jobs kanalimiz aynan siz uchun. Bu kanalda zamonaviy kasblarga doir ishlarni topishingiz yoki ishchilarni topishingiz mumkin. Kanalimiz linki video ostida bo'ladi. Avvalambor biz tartib raqamlari bo'yicha ishlaymiz, ya'ni ular oson va qiyinligiga qarab emas, ya'ni 1, 2, 3, 4, 5. Bu saytda 1212 ta masala bor ekan. Biz bularga yetguncha yana masalalar qo'shilib degan umiddamiz va biz boshladik. A plus B, ya'ni boshida osondan boshlaymiz, o'zimizni qiynamasdan osondan boshlab ketamiz. Mana bu yerda aytyapti, mana yechimni yuborish degan anaqasi ham bor ekan. O'zining Python boshqa tillarda bo'lsangiz ham shu yerda ishlasangiz bo'ladi. Sayt manzili albatta video ostida yoki komentariyada bo'ladi. A plus B, A va B sonlari yig'indisi hisoblash kerak bo'ladi, deyapti. Kirish oqimida ikkita butun son kiritiladi. Sonlar 10dan 9 darajadan kam, deyapti. Okey, mana input degani bu kirish. Output esa bu natija. Ikkini shu qo'shibdi va 5 chiqaryapti. Keling qilib ko'ramiz. Biz A deymiz, masalan 4, B deymiz, 3, result natijamizda A plus B deymiz. Print result. Bizga to'g'ri javob deb hali chiqarib bermadi, yo'q, qayerdadir chiqarib berish kerak edi. Menimcha adashmasam shu yerda, yo'q, bu rangli ekan, uzr. Xo'p, bizda shuni javob chiqadi, ya'ni bizda to'g'ri. Wrong answer. Okey. Hozir xatolik qayerda ekanligi ko'rib chiqamiz, lekin bu to'g'ri javob bo'lishi kerak, ya'ni masalan qarang. O'zim VS Code ochib olganman mana. Bularni o'chirib tashlaymiz. Men o'ylashimcha boya terminalimiz o'zimiz terminalda chiqarganimiz yaxshi edi. Python 3 main file deymiz va mana 7 chiqdi. Bizda shuni natija kerak edi, ya'ni agar ular bizdan 2 va 3 ni talab qilayotgan bo'lsa, bizda ham shunday natija. Biz xato ishlamadik. Endi sizga boshqacha yo'llarni ko'rib chiqamiz. Buning ham boshqacha yo'llari bor. Xohlasangiz A, B dengda 2, 3 deng, ya'ni 2, 3 result A plus B va print result deb qo'ysangiz ham bo'ladi. Xo'sh, bundan ham 5 chiqadi javob. Okey. Bu bizning ikkinchi variantimiz. Bizning uchinchi variantimiz ham bor. Bu result deb turib 2 plus 3 larni qo'shib print qilib chiqarish. Bu unaqa yaxshi deb fikr deb o'ylamayman o'zim. Shuning uchun sizga ham uncha tavsiya bermayman. Uchinchisi bu print orqali o'zimiz qo'shishimiz. Xo'p, yerda biz A va B ni yana ishlatadigan bo'lsak, mana shu A va B ni yana ishlatadigan bo'lsak, biz shuni saqlab qo'yishimiz kerak, ya'ni o'zgaruvchilarga olib saqlab qo'yishimiz kerak. Agar biz buni faqat bir martalikda ishlatadigan bo'lsak, 2, 3 qilib yozib ketsak ham bo'ladi. Baribir natija shu bo'lib qoladi. Bizga qaysi biri qulay emas, biz keyinchalik ishlatishimizga bog'liq. Xo'p, biz birinchi masalani to'g'ri yechdik, ya'ni bizda correct degan natija chiqmadi, lekin biz o'zimiz to'g'ri ishladik. Bu natija to'g'ri deb hisoblaymiz. Okey.
hozir ikkinchi masalaga o'tamiz. Katta, kichik. Xo'p. Mana katta, kichik belgilari ham bor. Aytibdi, inputdan keladigan ma'lumotlar deyapti. 0 0 teng 34 43 43 degan -34 -43 -34 bu yerda katta. Mana. Okey. Biz albatta masalaning shu joyini ham o'qib chiqishimiz kerak. Sonlar ustidagi amallarning eng muhimlaridan biri bu taqqoslashtir debdi. Ushbu masalada sizga qo'yilgan talab ikkita butun sonni taqqoslash kerak bo'ladi. Keling bu yerda emas, ya'ni ularning terminalida emas, o'zimizning VS Code'da ishlab ko'ramiz. Xo'p. Sizda qaysi kod editor bo'lishidan qat'iy nazar farqi yo'q. Hammasi ham yaxshi kod editorlar. Xo'p, keling biz boshida osonroqdan ko'ramiz. Masalan, biz birinchisida 5 dedik va ikkinchisida 4. Bilamiz, 5 4 dan kichkina va aytamiz. Okey, bu yerda A B bo'lsa, shunaqa. Result yo'q. Hozir chiqarish oqimidagi bitta belgilar chiqarish kerak debdi. Agar A katta bo'lsa, B bo'lsa, A B. Yani birinchi usul bu. Oddiy esa if else bilan qiladigan bo'lsak, sal boshqacharoq bo'ladi. Okey. Masalan, biz aytamiz A katta deymiz. Ya'ni A katta. A B dan katta bo'ladigan bo'lsa, yo'q, to'xtang. Bu if else bilan qilaverak, chunki unaqa yo'lni bilmadim. If else bilan qilganim yaxshi. Xo'p. Mana B dan katta bo'ladigan bo'lsa, if deymiz. A B dan katta bo'ladigan bo'lsa, print deymizda. Bu deymiz. Agar else deb elif A kichik bo'lsa B dan deymizda, print shuni qilamiz. Okey. Else deymizda print tenglik qo'yib qo'yamiz. Endi biz hozir ko'ramizki, katta, ya'ni A katta bo'lib chiqyapti. Agar buni 5 qo'yadigan bo'lsak, teng. Agarda buni 6 qo'yadigan bo'lsak, 6 katta bo'lib chiqyapti. Buni ham biz correct natijada qila oldik. Ya'ni bizda correct degan javob chiqadi. Kelinglar endi buni 3-masalaga o'tamiz. Biz har bitta qismimizda 3 tadan masala ishlab boramiz. Nimaga 3 tadan? Chunki odam qanchalik ko'p masala ishlayversa, miyaga shuncha nagruzka bo'ladi va bu mavzularni biz takrorlab chiqyapmiz. Ya'ni yangi mavzularni o'rganish uchun emas, bu takrorlash uchun Python masalalari. Xo'p, buni ham qo'shish, lekin boyaginaqa qo'shish emas. Hozir ko'rib chiqamiz. Bizda users bo'ladi, ya'ni userlar. Mana users, buni user 1 deb qo'ying, ya'ni user 1. Input, ya'ni qaranglar, bu int formatda. Agar Python shunaqa dasturlashtirishlarni o'rgangan bo'lsa, boshida o'rgatiladi. Mana shular int o'zgaruvchilari, variablelar deb aytiladi. Xo'p, bizda int deymiz. Biz ma'lumot olishimiz uchun input bo'ladi. Anchadan beri bo'lgandi. Telegram botlar bilan ishlatganman, shuncha o'rganib qolibman. Birinchi raqam deymiz. Yoki son kiriting deymiz. Son kiriting. Mana bunday qo'yamiz va bunday qo'yamiz. Va bu user 2 bo'ladi, ya'ni ikkinchisi. Xo'p, endi biz result deymiz va user 1 plus user 2 deymiz, ya'ni ikkalasini qo'shib print result chiqish kerak, ya'ni result chiqish kerak. Mana endi bir tozalab olamiz va mana yaxshiroq ko'rinishi uchun mana Python mini-py 1 ga natija 3 yokida buni f deb Python o'rganish jarayonida biz hozirroq bitta narsani aytib o'tdik. Masalan, uning ismi deganimizda bunday turib orqasidan
format deb turib, masalan, Avazbek deb bosib qo'yamiz. Ya'ni shunda mana qaroqchisi mana uning ismi Avazbek deb shu yerda chiqardi. Sizlarga uni optimalroq va yo'l beraman, ya'ni osonroq bunday qilib o'tmasdan buni o'chirib oldiga F qo'yib qo'yish. Bu ham formatda eslatadi. Ya'ni biz bunaqadan format deb yozib o'tirmaymiz. Undan oldin F harfini yozib qo'yib, natija deymiz va mana shunaqa aylanma qavs qo'yib, result deb yozib qo'ysak ham bizga javobimizni keltirib chiqaradi. 2 natija 4. Mana shunisi sizlarga optimal variant deb o'ylayman. O'rganishda ham va yirik proyektlarda ham. Biz 3 ta masalani ko'rib chiqdik. Video sizga yoqqan bo'lsa, yaxshigina amaliyot qila olgan bo'lsangiz, videoga like bosing. Sog' va omon bo'ling.